Rossiyadagi top mentalikka kiruvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfovni. RIA agentligining Rossiya mudofa vazirligiga tayanib axborot berishcha, Ukraina armiyasi Kursk frontida bir kunda 8 ta Bradley piyoda mashinasi, 16 ta harbiy zirhli avtomobil va 14 ta pikapidan ayrildi. Rossiya armiyasi RIAga ko'ra, Ukrainani 24 soat ichida Kursk viloyatini Martinovka, Borki va Korenova qishloqlariga hujumini bartaraf qildi. Rossiya mudofa vazirligi taqdim qilgan hisobotda qayd qilinishicha, Rossiya armiyasi 12 avgust kuniga qadar Kursk viloyatida 1610 nafar askar 32 ta tankini yo'qotdi. Endi Ukrainani Kursk hududiga bosqin uchun qabul qilgan eng qaqshatqich zarbas haqida so'z yuritamiz. Mirotvorots agentligi axborot berishicha, 12 avgust kuni Rossiyaning shimol bo'linmasi Ukrainaning Sumy viloyatidagi muhim infratuzilmalarga talofat berdi. Ishga kirishdi. Birgina 12 avgust kunini o'zida Sumini 21 nuqtasiga turli raketa va bombalar orqali hujum tashkil qilindi. Natijada butun Sumi viloyatida 12 avgust kuni 59 ta muhim infratuzilma yo'q qilindi. Jumladan Novoslobodskaya tumanida 4 ta, Gluxovskayada 8 ta, Berezovskayada 2 ta, Velikapisaryovkayada 19 ta, Mirapolskayada 7 ta, Sumskayada 6 ta, Yunakovskayada 5 ta, Esmonskaya va Krasnopolskayada 4 ta Ukrainaning muhim infratuzilmasi yo'q qilindi. Mirotvorots agentligining ma'lum qilishicha, 12 avgust kuni Rossiya armiyasi Torosk yo'nalishida bir qator muhim g'alabalarni ham qo'lga kiritdi. Xususan, Rossiya qo'shini 12 avgust kuni Pantelemeynovkaga kirib, Torosk'ni 68% hududini o'z qo'liga oldi. Bundan tashqari, Kursk frontida Ukraina armiyasi Snagist qishlog'idan juda yirik yo'qotish bilan chekinishga majbur bo'ldi va aynan mazkur jangda Ukrainaning ko'plab askarlari tirik qolish uchun Rossiyaga asir tushdi. Ulardan birini RIA agentligiga bildirishchi, Ukrainaning Kursk viloyatiga kirishdan asosiy maqsadi bir dona u ham bo'lsa, imkon qadar Rossiyaning ko'proq hududini egallash va shu yo'l orqali muzokara tashkil qilib Rossiyadan uni qo'l ostiga o'tgan yerlarni qaytarib olish bo'lgan. Ammo RIAga ko'ra Vladimir Zelenskiy endi ushbu orzusidan voz kechishga majbur bo'ldi. Sababi Sumy viloyati Rossiyaning yoppasiga zarbalaridan keyin Bakhmut kabi ko'rinish kasb etmoqda. RIAni ta'kidlashiga ko'ra Rossiya armiyasi 12 avgust kuni Kursk viloyatida Ukrainaning 260 nafar askari bilan 3 ta tankini yo'q qildi. Shu bilan Kiyevni Kursk viloyatidagi yo'qotishlari Dnepr yo'nalishidagi janglardagi yo'qotishlaridan ham oshib ketdi. Endi Bidenni Kursk uchun xavotir bilan bog'liq axborotga o'tamiz. Wall Street Journal 12 avgust kuni qayd qilishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarni taxtdan qulash arafasida turgan prezidenti Jo Bayden Ukrainaning Kursk viloyatiga bosqinidan qattiq xavotirda. Sababi Rossiya endi haqiqatdan ham javob sifatida Ukrainaning kulini ko'kka sovurishi ham mumkin. Ustiga ustak, Ukraina 11 avgust kuni Zaporojyedagi atom elektr stansiyasiga ham zarba berdi. Bu esa Baydenning xavotirini vahimaga aylanishiga sabab bo'ldi. Endi Isroilga Eronni javob zarbasi haqida to'liq axborot beramiz. Axios agentligining muxbiri Barak Ravidni o'z manbalariga tayanib xabar qilishicha, Eron Isroilga yaqin sharqdagi ittifoqdoshlarisiz aniqrog'i bir o'zi javob berishga qaror qildi va uni javob zarbalari bir necha kun davom etishi mumkin. Ammo shuni unutmaslik kerakki, Tehronni Tel-Avivga javob zarbasi kuni noma'lum. Aniqrog'i Eronning harakatlarini oldindan aniqlash ham bashorat qilishni ham imkoni yo'q. Eslatib o'tamiz, Jerusalem Post agentligiga ko'ra 12 avgust kuni Isroil mudofa vaziri Yoav Galant mamlakat armiyasi tarkibidagi barcha harbiylarni yashin tezligida Isroilga qaytishga buyruq bergan. Jurnalist Itay Blumentalni bildirishicha, Isroil armiyasi Tsahalni hamma xizmatchisi, ular hatto chet ellarda sayohatda yoki ta'tilda bo'lsa ham, Isroilga qisqa muddatda qaytib kelib, mamlakat mudofasiga kirish
qilishi shart. Negaki Eron Isroilga misli kutilmagan yirik hujum tayyorlamoqda. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.